Hey, barchaga salom sizlar. Bugun sizlar bilan Gearbox. Bugun sizlar bilan oldingi o'yin o'ynaymiz. Baliq tutish va bizada oldingi videoda shular qolganda pullarni yig'ib chiqib, hozir yana pasayting. Hop. Pullarni yig'ib chiqib, biza endi zo'r brend olishga harakat qilamiz. Sizlar like, подписка ni bosib o'tiringlar. Oldingi videoda ko'rdim. Вообще ko'p like, 5 like, вообще ko'p emas, 5 like yig'di sizlar. Sizlarga kattakon rahmat. Endi yana shunaqa like yig'ib tashlanglar. Va hozir biza va hozir oy вообще tez bo'lib ketdi. Hozir bizaga hozir nima kerak? Как-то kerak. Bilmadim shu nima ekani. Gufo watermelonito nima bu? Haliyam tushunmayapman shunga. Xo'p, shuni izlab ko'ringlar hozir. Guffomi shunaqa narsasi bor ekan. Вообще mayda, вообще ko'rinmaydi. Xo'p, hozir biz shuni qidirib ko'ramiz, topilmasa bu joyga o'tib nor bilan olishga harakat qilamiz. Do'stlar, hozir biz bu joyga o'tib oldik. Endi biza kuchayamiz. Mifikmi shunaqa olamiz. Yo'q, mana Odin fantoylar bor ekan. Hop, biza norm bilan kerak, norm. Hop, shu Coco Fantoni olaylik. Yur. Qayt. Bo'lmadi do'stlar. Qo'limizdan kelganini qildik, lekin bo'lmadi. Bu musorni ham ochib tashlaylik. Gufo degan legendarniy betga ketaylik hozir. Legendarniy betda bo'lar balkim. Avokadini Gufo emas-da bu. Hozir sizlar rasmga olib, galereyaga yaqinlashtirib ko'raman qanaqa variant ekanligini. Xo'p do'stlar, hamma izlangan narsamiz topildi. Gorilla Watermelonito ekan. Endi Gorilla qani? Mifikmi bu? Sekin yurar ekan, yetolmaymiz. Gorilla Watermelonito ekan. Shuni boyadan beri topolmay o'tgan ekanmiz. Endi shu gorillani izlash kerak. Gorilla. Gorilla yo'qmi? Shu joyda bir narsa bo'lishi kerak lekin. Ana bor ekan, tez, shunda ideya bor, ideya. Bu yerdan borsak tez boramiz, ha? Sразу bu yoqqa burilib olib ortga qaytamiz. Bizga keragi shu ekan do'stlar. Ketdik. Ana. Va do'stlar, biz kutgan payt keldi. Bum. Endi nima kerak? Mifik jirafa chalasi, tralla. Oy. Uzr. Bilmasdan. Oy, uzr yana. O'zimni вообще kuchli his qilib bordimmi? 4ga. Hop, mayli qo'yib kuchaytiring. Foyda olib kelib qolar endi. 38 million. Voy, eng ko'p beradigan shu 38 million. Hammasini sotamiz. Va endi jirafa bilan trallar kerak ekan. Buni ham bir topamiz hali. Eng avvalo kuchaytirib olaylik. Hoppa, yana ozgina pul olib bering, shuni bering. Bering, iltimos bering-da, bering. Menga kerak. Xo'p, yaxshi. Bermasa bermasin. Tush pastga. 31 milliard yig'ildi. 31 milliardga hozir qancha kuchaytirsa bo'lar ekan? 3 marta kuchaytirdik, hop, mayli. 206 tez yetadi bizaga. Va shunaqa bu joyga kelib oldik. Bizaga hozir nima kerak o'zi? Bo'layotgan narsasini qaranglar. Lucky Blockmi? Yo'q, Ganzil emas. Sal ko'proq beradigan kerak endi bizaga. Hop, bu joyga endi borolmaymiz-da. Qizil, ha, qizil bilan qo'yilsa tezligimiz yetmas ekan. Demak, qachon ko'k bo'ladi, shu payt boramiz. Biza endi keragi yo'q-da. Hozir do'stlar, sizlarni zeriktirib qo'ymaslik uchun tezligimni boricha kuchaytirib bo'lib videoni qo'shaman. Sizlar esa like, подписка larni bosib o'tiringlar. Do'stlar, kuchaytdik va bu joy oq bo'ldi. Ana endi mana shu sekin yurib qoldik endi. Voy. Olish kerak, olish kerak shuni. Yet, yet, yet. Ketdik, ketdik. Iltimos. Opa, bo'ldi, bo'ldi, норм. Hali vaqt bor. Hozir borib сразу olamiz. Qayerga kelgandik? Ana turibdi. Hozir vaqt tugab qolmasdan tez-tez borish kerak. Qancha vaqt? Bu joyga olib kelib olamiz va yana ketdik до конца. Bazaga qarab olg'a. Endi rebitixni tushimizda ko'ramiz. 3 sekund qoldi, 03. Rebitix endi mifik kerak bizaga, mifik o'yin. Ancha. Ketdik, ketdik. Давай. 46 million, 38 million. Buni Rainbow'si qanchadan beradi ekan? YTP. Rainbow Bombardiro. Voy. Adminga kuchaygan 96B. Voy. Bazalar вообще ko'p bularni. Mana mazam kelsa 2 marta o'zimizni pastga urmaymiz. Biz insonmiz. Ha, mana. Rainbow kerak, lekin Rainbow. Qaling 5000 deydi. 1900, 5000 ham yo'qolib ketdi ana. Ha, bo'ldi, shu joydan qolamiz endi. Do'stlar, undan ham zo'rroq kuchaytirgandan keyin videoni qo'shaman endi. Sizlarga yoqmay ketgan bo'lishi ham mumkin. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, lekin hozir tezlikni bir 300 ga, 300 emas, 250 ga ham olib borganda videoni qo'shaman. Do'stlar, tezligim unaqa kuchaygani yo'q, lekin qaranglar. Qaranglar buni turishini. Hozir borib kuchaytirib ko'rsak, vashga ketishi kerak bu. Hozir bir kuchaytirib ko'raylik, qanaqa bo'larkin. Olib kelib oldik. Rainbowmi? Yo'q, bir narsa kuchaygan bu. 9500. 91 B. Shunga o'zi kuchaytiraylik. U 54 milliondan beradi ana do'stlar. Ha, bo'ldi endi. Endi zo'rroq kuchaytirganda qo'shaman videoni. Do'stlar, buni qaranglar. Buni qaranglar. Hozir bu joyga borib olsak, tez, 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 tez hozir. Ana, ko'rdinglarmi? Easy, easy kelib oldik. Endi ana qanchadan berdi? 20 ming. Hozir bu joyni ham qotib tashlasa ekan. Bu joyni, ey, o'ting, o'ting. Ola olamizmi? Olib keldik do'stlar, olib keldik. Hozir bu joy ham qotsa, lekin Odin Dindondan ham Lucky Block'dan ham olamiz. Uy. Fuy, tezligini. Ko'rdinglarmi tezligini? Bu yoqqa ham kel. Bu yoqqa ham kel, o'lib qolsang ham. Do'stlar, endi nima qilamiz? Turadilar ochiqdan. Ortga ketdi endi. Ketdi, ketdi. Yo'q, yo'q, din din din. Yo'q. Yo'q, do'stlar. Olib kelib, olib kelib hozir video qo'shaman. Ey, qo'ch. Odin din dun keldi bazamga. Va nihoyat. Tezlikni kuchaytiramiz. Tezlikdan qolgan pulni Odin din kuchaytiramiz. 31 bo'ldi. 231 normal. Lekin hamma birini 80 milliardga kuchaytiryapman. Bo'ldi. Qancha endi bu hozir 56 milliondan 54 milliondan o'tish kerak ekan. 63 million bo'lib ketdi. Vau. Qani bu tezligimiz qayergacha borar ekan? Ketdik, ketdik. O, yaxshi-ku bu joy. Ha, bo'lmadi. Xolos, yetdik. Ko'rdinglarmi, yaqinroq yurish kerak ekan. Vaqtida aytibman bu joyga o'tib. Xo'p, 41 tezlik yetmayapti bizaga, endi yaqinroqdan chiqqan bilan bosa olamiz. Yo'q, bo'lmas ekan. O, do'stlar, trippi troppi olamiz. 100% yetamiz. Qanchadan beradi hozir? 15 mingdan berar ekan. Odin din don. Temalar. Odin din don qanchadan berardi? Odin din hozir qanchadan berardi? 11 mingdan beradi. Bu 15 ming. Hozir biz Odin din donni ham pulidan o'tkazib yuboramiz, qaranglar. 172 B. Hozir bu milliarddan beradigan bo'lsa yaxshiroq bo'lardi, lekin milliarddan bermaydi. Mayli, ana ulardan o'tsa ham bo'ladi, lekin davay. 86 million. Хорош. Bular bitta. Buni qaranglar. Stick. Shularni bittasini bersa edi. 150, 152 bo'ldi. Wow, 250, 222 B ekan. Ortga qaramay ketish kerak unda. Bu yerda bitta to'xtab olamiz va yana. Yetolmasam kerak. Ey do'stlar, ko'rdinglarmi yetganini? U, fu. Opa, yaqinlashtiring, yaqinlashtiring. Sразу borish kerak, sразу. Давай, iltimos, ulgur. Давай, давай, давай. Shu joyga bitta to'xtab olamiz va bosamiz. Ey, ey, oppa, давай, давай, давай. Хорош, keldik. Oppa. Do'stlar, biz endi vashshe kuchlimiz. Eng kuchli biz endi. Day, day. Bu joyga borib olamiz. Vaqt kam qoldi уже. Endi addosh ulguramiz, ketdik. Oy, nima qilyapsan? Ha, bo'ldi. Hozir buni kuchaytirsak, qanchadan beradigan bo'lar ekan? 200-300 millionga borsa kerak, 405 milliard pulga. Ketdik, do'stlar, qani, sizlarning ko'zlaringiz oldida kuchaytiramiz. 224 milliondan beradigan bo'ldi. Bu вообще zo'r. Xo'p, do'stlar, shu bilan video tugadi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like, подписка larni bosib ketinglar. Hammaga xayr, sizlar bilan Diyor Vlogs.